Bismillahirrahmanirrahim. Khafe, yahafu fiilden ismi fail, haifun keladi. Manası qo'rquvchi. Aslida haifun bo'lgan. Vav zoida alifdan keyin kelganligi uchun uni hamzaga qalb qilamiz. Xoifun hosil bo'ldi. Tushlanishi: xoifun, xoifani, xoifuna, xoifatun, xoifatani, xoifatun. İsmi maf'ul. Mahufun. Qo'rqilgan ma'nosida. Aslida mah wufun bo'lgan. Demak, vovga zamma og'ir, uni zammasini oldingi harfga olib beramiz. Ikki sukun jam bo'ldi. Ikki sukunli vovdan birini hazf qilamiz. Birinchisinimi, ikkinchisinimi deyilsa, o'sha ixtilofga ko'ra bazılar birincisini, bazılar ikincisini deyişadi. Çünkü kura mahufun hasıl boladı. Tuslanışı mahufun, mahufani, mahufuna, mahufatun, mahufatani, mahufatun.